Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Qizil miya o'simligining xalq tabobatidagi ahamiyati. Qizil miya o'simligi xalq tabobatida bugungi kunda keng qo'llaniladi. Masalan, giyoh yildizi asosida ko'krak eliksiri nomli dori turlari ishlab chiqilgan. Bu malham chuchuk miya ildizi qiyomi. Navshadil spirtli eritmasi, anis moyi, tibbiy spirt va suvdan tarkib topgan. Bu suyuq dori holida bo'lib, kuniga 20-30 tomchidan 3-4 marta ichiladi. Bu yo'tal xurujida tavsiya etiladi. Shuningdek, giyohdan flokarbin nomli dori ham olingan. U meda va 12 barmoqli ichak yarasi xastaligida qo'llaniladi. Giyoh yildizi tinchlantiruvchi, surgi choylari, yig'malar tarkibiga kiritilgan. O'simlikning bir kecha kunduz suvda ivitib qo'yib ichilsa, ko'krak qafasi ichidagi a'zolar va halqumni yumshatadi. Tanadagi keraksiz va zararli viruslarni haydashga tayyorlaydi. Tananing ichki a'zolarini yuvadi, botlarni tahlil qiladi. O'pka, jigar, qovuq illatlarini tartibga keltiradi. Bosh miya xastaliklari, bavosil, yo'talning barcha turlariga shifo bag'ishlaydi. Agar qizil miyaning postsiz ildizidan har kuni 1 gram shakar va 1 gram arpa bodiyon bilan iste'mol qilinsa, a'zoyi tananing barcha nuqsonlarini tozalab, yuzning rangini ochadi. Isitma va bosh og'rig'i, boshning bir tomoni og'rishi, ko'z oldi xira tortishi kabi dardlarga ham shifo bag'ishlaydi. Qizil miya ildizining suvda qaynatilgani ich ketarni davolaydi. Jigar dorilariga qo'shib aralashtirilsa, ta'siri samarali bo'ladi. Uni yaxshilab tuyib, asal yoki asalari mumi bilan aralashtirib bog'lansa, tirnoq ostiga chiqqan miltga, ya'ni yaraga davo bo'ladi. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling va hamisha sizlarga sihat-salomatlik tilab qolamiz.